Bir günü bir sigir yolu boyda kamış kaytarıp dursa bir eşek gelip turtup ötüp ketip diyor. Haligi sigiram evvel mual dermiş. Assalomu alaykum dostlar, yaxshimisizlar? Kayfiyatlar ko'tarildimi? Bugün yangi joyga keldim. Mana shu mashinalarni ko'rsatmoqchi bo'ldim. Afsuski muzlab qolgan, mana narxlari ko'rinmayapti. Lekin men bu narxlari ko'ringan mashinalarni ko'rsatib boraman buguncha. Qolganlarini xudo xolisa boshqa kuni, kun isigan kuni narxlarini ko'rsataman. Bu yerlarda mana o'zimizning Nexia'lar ham bor ekan. Peugeot'dan tortib UAZ'gacha bor ekan. Wheels deydimi? Wheels mashinalardan nimagacha Patriot'gacha bor ekan. Xudo xolisa ularni men ko'rib turganingizda qorlari erib, chiroyli bo'lib qolsa, mana bunda pul topar mashinalar ham bor bu yerda. Shularni ko'rsatib o'taman. Buguncha. Mana bu yerda turgan narxlari ko'rinib turgan. Bularni chunki egalari kelib, chiroyli qilib tayyorlab ko'rsatib qo'yib, ko'ringanlar qiynalmasin ko'rganlar deb tayyorlab qo'yib ketgan ekan. Shularni bugun ko'rsatib boraman sizga. Demak, birinchisi do'stlar, mana Lada Granta. Sizlarga ko'rinadimi, yo'qmi? Xarob ko'rinib qoldi. 275 000 ishlab chiqarilgan yili 2012-yil. Probegda 93 000 km. O'ylaymanki, yaxshi ko'rindi sizga. Endi atroflarini ko'rsatib qo'yaman, yonidan atroflarini. Ko'rib turganingiz baloni. Balonlarni ko'rinishi. Va yon boshidan orqa balon, orqa balonni o'zi almashtirishga kelib qolgan qishki balonlar, tamomi. Bu orqa tomoni. Kamera ozgina sovuqda bo'ysunmayapti qo'limga. Mana Lada Granta. Orqa tomoni kraskasi yo'q ekan. Hech qayerda. Yon boshlari, orqa baloni bu tomonidagi. Yon boshlari. Hozir bizda sovuq, ishonasizmi, minus 12 darajani ko'rsatyapti. Shunday bo'lsa ham video snimat qilish kerak, syomka qilish kerak. Avtobuslarga video chiqazib ma'lumotlar berib turish kerak sizlarga. Mana do'stlar, Lada Granta'ni 2012-yilda ishlab chiqarilgani, narxini ko'rdingiz. Yana bir marta ko'rsatib o'taman. Lada Granta 275 000. Hatto 300 000 ga ham yetmagan narxda. Ana do'stlar, do'stlar, mana Rossiyada ham bir eski mashinalar topilar ekan. Yilini ko'rsataymi? Kolleksiyaga olib qo'yadigan bo'lib qoldi Ford. Ford kompaniyasining mashinasi. Mana narxlari va ishlab chiqarilgan yilini ham o'zingiz ko'ryapsizmi? 1987-yilda 85 ming rubl. Probegini hozir o'qib olay. 23948 ekan. 23948 km ekan. Yurmagan ekan, lekin kimdir saqlab qo'ygan ekan uyiga. Hozir ko'rsataman. Kamera menga bo'ysunmasdan qiynayapti, sovuqda. Mana ko'rinishi, balonlarida. Balonlarni endi almashtiriladi-yu, to'g'rimi? Hozir. Sekin sizlar bilan birgalikda nimasini ko'raylik, kraskalarini ko'raymi? Kraskalarni. Baloni. Lekin dehqonchilik qilsa bo'laveradigan mashina. Mana do'stlar. Orqa tomondan ko'rinishi. Qayerlardadir kraskasi bo'lsa kerak, shuncha eski mashinani demoqchi bo'layotgandirsiz. Kraskasini mana chizilgan joylari ko'rinyaptimi?
zor adam. Eşiği de paça var ki az gene. Altta eşiği de. Ben şimdi kadar dostlar. Oldu balonları. Diskeler. Hemen şöyle. Yoktu mu eski maşını? Galaxy'ye alıyordun maşını'ya geldi. Yılını narkını yana bir metri korsu değil mi? 85 mi euro buldu. 87. yıl istemiş kazılgı. Ana şimdi kaya görünüşte dostlar. Devam etmemiz, kengisi götürmemiz dostlar. Devam etmemiz dostlar, yengisi. Yok, yengisi mi? Navbat yengisi. Renault Logan 2014 yılı işlep çıkartılgı 375 bin rubulda 141 bin probekti var egen. Sosteyen nasıl atlişna da bir bazı koyupti. Lekin ben minilgen maşinada zavod ikimez. Şunun için narkıyam arzon 375 bin. Korup çıkan balonlardan korun yaptı mı? Başları. Sondaki dolardaki narhlarını videonun tagiga yazıp koyamın. O şehirden dolarda kança buladı, sonda kança buladı. Şunları koru alıp kolasa çıkartışınız mümkün. Yani arka tamamını görünüşü. Arka tamamının görünüşü. Uzun uzun Logan. Renault Logan. Ana dostlar. Bu yon boshidan. Sovuq shunaqa kuchli bo'lyapti dostlar. Ozgina xatolar bo'lsa, xafa bo'lmaysizlar videoni kattasida boshqasida. Mana kameram o'zi ham bo'ysinmayapti. Sovuqda. Ozgina xatolari bo'lsa shuning uchun uzr qo'yasizlar. Mana bu tomondan ko'rinishi yon boshi. Kraska yo'q. Kraska yo'q deb yozib qo'yilgan, endi rostmi yolg'onmi bilmadim lekin. Mana do'stlar, ko'rinishini ko'ramiz. Oldi tomonidan. Keling yana bir marta informatsiyasini o'qib o'raylik. 2014 yilda ishlab chiqarilgan Renault Logan 375 ming rublda 141 ming probekti bor ekan. Mana do'stlar, ko'rinishi. Keyingisi dostlar, Nissan kompaniyasining mashinasi, Nissan Primera. Bu oynalari ozgina muzlab qopdi, shuning uchun sizga ko'rinishi qiyin bo'ladi, shuning uchun o'zim o'qib beraman sizga. 2002 yilda ishlab chiqarilgan 265 ming rublda. Probekti 245 ming ekan. 245 ming, 300 mingga, 250 mingga ham yetmagan probekti bor ekan. Buni ko'rib chiqamiz. Balonlar umuman tugagan. Ko'rinyaptimi? Balonlar umuman tugagan. Qishki nimani qo'yish kerak? Balonlarni qo'yish kerak. Boshlar, lekin kraska yo'q. Hozircha kraskasi ko'rinmadi. Kraska qilingan joyda orqa balon ham tugab qopti. Va bu hali sakadiska bo'lgani bilan sakadiska bo'lgani bilan unda foydalanmasa iloji yo'q, kerak emas-ku, to'g'rimi? Nissan. Lekin Nissan yaxshi mashina o'zi asli. Faqat hamma narsaga ham e'tibor berib qarash kerak-ku. To'g'rimi? Hamma narsani ham qarasangiz, chiroyli bo'lib mashina yuraveradi. Eski bo'ladimi, yangi bo'ladimi farqi yo'q-ku. Lekin e'tibor talab qiladi. Orqa balonlarini ko'rinishi, yon boshlari. Egalari kelib buzlarni eritib kecha chiroyli ochib qo'yib ketgan. Mana bizga bugun bizga ko'rishga imkoniyat bo'lyapti. Boshqalariga tashab qo'ygan. Kimdir ko'rsa ko'radi, kimdir ko'rmasa yo'q. Bu qatorda do'stlar faqat arzon mashinalar bo'ldi. Mana hozir bu yerlardagini ham ko'rsatib o'taman. Bular ham arzon mashinalar ekan. Faqat arzon mashinalarni ko'rsatdim. Keyinchalik harakat qilaman.
yangilarini qimmatrog'idan ko'rsatishda harakat qilaman. Nissan Primera 2002-yilda ishlab chiqarilgan. 265 ming rublda, 245 ming probegda. Mana do'stlar, o'ylamanki sizlarga yoqyapti video. Yoqsa-da bittadan like kalla qo'yib gumbillatib o'ramiz. Men bu mashina haqida eshitganmisiz? Keling. Men sizga hozir faralarini qarang, chiroyli qilib yasalgandi, chiroyli chiqqan. Rover. Rover 2002-yilda ishlab chiqarilgani 175 ming rublda. 203 ming probegda bor ekan. Benzinni, benzinovoy deb yozib qo'yibdi. Keling, balonlardan, do'mboshlaridan ko'rsatishni boshladim. Chiroyli mashina ekan, faqat eskida. Eski va eskida. Do'stlar, tasavvur qila olmaydigan darajada sovuq bo'lyapti. Bunaqa sovuqda ko'chada yurmasdim. Orqa balonlar. Orqasidan pachava bo'lgan ekan. Urilgan ekan orqasidan. Urilgan joyini ko'rsataymi? Ko'rinyapti yo'q sizga, to'g'rimi? Mana ko'rinayotgan joyi. Pachava bo'lib tushaydida. Lekin qarab chiroyli qilib qo'ysangiz, aslida chiroyli mashina ekan. Menga yoqdi. Hamma narsaga ham e'tibor bo'lsa bo'laveradi. Bu yonboshlardan ko'rinadi, ko'rinishi. Orqa balonlari, diskalari. Ko'rinishi. Mana endi davom etamiz. Oldi balonlarini ko'rinishi. Qishki balonni qo'yib qo'ydik oldiga. Olib tortadi. Bizim oldiga. Qishki balon qo'yib qo'yilgan. Qarang. Yana buni ko'rinishini uzoqroqdan ko'rsatay bir. Mana. Chiroyli mashina o'zi aslida-yu. Faqat eski ekan-da. Shuncha hech kim olmay turgan ekan. Keling, yana hurmatli ko'rsatay informatsiyasini. Mana. 2002-yilda ishlab chiqarilgan yili 175 ming rublda 203 ming probegda. Ana do'stlar. Do'stlar, endi mana bu mashinani ko'rib chiqamiz. Sizlar bilan birgalikda uzoqroqni ko'rsatishni boshladim. Oldidan ko'rinishi. Bu mashinani nomi Saab. 1996-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Shunga 170 ming rubl yozib qo'yib qarang. 330 ming kilometr probegi bor ekan. Informatsiyalari yig'ildi. Xullas o'sha do'stlar. Sovuqda hech narsaga qo'l qo'yishmayapti. Muzlab qolmadi degan. Balonlarini ko'rinishi. Diskalar yonboshi. Hozir orqa balonlarni ko'rsataman. Balonlar ko'rinyaptimi? Ko'rinyapti. Mana. Mana do'stlar, yonboshidan ko'rinishi. Orqa tomoni. Ko'rinyaptimi? Kraska yo'q. Kraska bo'lgan ekan. Kraska bo'lgan joylari, ko'chgan joylari mana. Ko'rinyaptimi sizga? O'ylamanki ko'rindi sizga. Mana. Mana ko'rinishi yonboshidan, boshqasidan ko'rinishi. Orqa balonlarni ko'rsataman. Qarang. Men hozir video olaman desam, bitta bola keldi, mashinasini tirillatishni boshladi. Shu ovozimga xalaqit berayotgan bo'lsa kerak. Mana ovozini eshitmasdan mashinaning ovozini o'sha qilyapti-da. Endi nima qilamiz endi? Iloj yo'q. Sabr qilishga majburmiz. Ana do'stlar, ko'rinishi.
Gelin yana sizge mi bir madde informasyasını kursatıp öte. SAP. SAP 9000 deyip koydu. 1996 yılı işler çıkartılgan ege. 170.000 rubelde 330.000 proyekti var ege. Ana dostlar. Görünüşüyle. Kengisi götürmez dostlar. Dostlar kengisi Skoda. Görünüyordu mu? Yani görünüyordu mu? Skoda Fabia. 2007 yılı işlep çıkartılırken 335.000 rubelde. 177.000 proyekti var ege. Rengini oktu koydu. Yani yine hazırsız ki korunuşunun çıralık kursatı mı? Bir nesane ayet içerisinden çıktı dostlar. Kanalga abone olup koysayız. Hala ben sizlerge malum maşinelerini kursatışke hareket kılama. Bu yerde maşine cüdeyem köp. Maşı maşineler hakkında narklarını bilgisini koklasayız. Kanalga abone olup koyun dostlar. Yeni videolar çıkkandı. Bunlar şu maşinelerini narxlar qanchaligidan xabar topasiz. Xo'p, davom etamiz, boshladik bo'lmasa, mana ko'rinishlarini. Mana balonlarining ko'rinishi. Balonlar almashtirishga kelgandim, baba. Qishki balonga boshqa almashtirishga qishki balonni qo'yish kerak. Do'stlar, menda bitta savol bor. Agar videoni ko'rib turgan bo'lsangiz, mana shu mashina lift büyük mü? Yok ki hiç büyük mü? Kim farkını bilse komentariye yazsın. Komentariye de kutup olamayın. Lift büyük mü? Yok ki hiç büyük mü? Ben arka balonlarını görünüşe. Diskeleri. Ben de okunu kursatayım bunlardan. Evet. Bana kim bilirdi maşın maşınlarını hiç büyük mü? Lift büyük mü? Ben arpa tamamını görünüşe. Bana balonlarını görsete mi? Bambaşlar kreske degen narsa yok eken. Ben uzun uzatıp çıktım. Kreske degen narsa yok eken. Ben bu görünüşe. Ben bu soğuk kuşlu bu galiden. Hemen yok muzlu bir atıttı maşinayı içeri. Egeleri gelip zavet kılıp hazır muzlarını eritip koysa yakışık olardı. Peki karışmadı. Bana dostlar. Böyle ne şey. Akır gömete koysa diye isimden çıkıp koptu. Nakbomuzu kameranın oturuşunu salıp aldı. Skoda Fabia 2007 yıl 335.000 rubelde. Yürgen yolu 177.000 probek. Ana dostlar. Oşa gap, oşa gap.